Bismillahirrohmanirrohim. Mana bugun 3 ta oq Cobalt, 3 ta мокрый Cobaltda, общий 6 ta Cobaltda bozordan arzon narxga qo'yib yuboramiz. Birinchi мокрый Cobaltimiz 2018-yil 130 ming kilometr yurgan, avtomat korobka, metan gazlari bilan 7500. Ikkinchi мокрый Cobaltimiz 2020-yil 270 ming kilometr yurgan, 7700 ga bera olamiz. Uchinchi мокрый Cobaltimiz 2017-yil 290 ming kilometr yurgan, metan gazlari bilan 6700 dollarga bera olamiz. Yili balandroq Cobalt qarayotganlar uchun Midnight Cobaltimiz 2025-yil 20 ming kilometr yurgan, narxi 11500. Oq rang Style Cobaltimiz 2024-yil 27 ming kilometr yurgan, mashinamizning narxi 10400. Mana yana bitta Midnight Cobaltimiz oq rang 2025-yil atigi 14 ming kilometr yurgan, 11600 ga bera olamiz. Bozordan arzon narx bo'lsin dedinglar, mana bozordan arzon narx berib yubordik. Ulgurib qolinglar. Bosamiz. Mustang Auto barchasida mukammaldir.